Aka, mana bu yerdan jiponni simni chiqarish kerak edi. Nima qilyapmiz, aytib. Mana jiponni izolenta qilib olamiz. Hop. И ingichka narsani o'tkazib oldik devorga. Plintus ingichka напольный. Endi jipon o'zini shunga izolenta qilib turib, yoqdan tortib olamiz, jiponimiz tayyor chiqib keladi. Qani izolentaringchi, man videoga olib turaman. Obunachilar oxirigacha ko'rib turishadi. Ish чётко, aka, mana yorib olamiz, a? Xudo xohlasa. Ana teshuvni ham keyingi videoda съёмка qilib ko'rsatib beraman, jipon kirgan joyi. Bo'ladi, aka, чётко manimcha. Qani tortamiz endi. Ketdi, o'zingiz torting, keling. Bo'ldi, bo'ladi. Jiponimizni olib oldik. Hop. Endi Mana jipon surtib ketyapti, ketdi. Ha, ota. Marhamat. Yo'q, qoyil. Rahmat. Layk bosib qo'yinglar deysizmi? Ha, layk bosib tashlab qo'ysin, undan ham zo'rg'a sim o'tkazishlar ko'rsatamiz.